Su taqchilligi butun dunyoda global muammolardan biriga aylanib bormoqda. Shundan kelib chiqib, mamlakatimizda ham mavjud suv resurslaridan tejab foydalanish, sug'orishning zamonaviy texnologiyalari hamda ilm-fan yutuqlarini amaliyotga keng tatbiq etishga ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. Samarqand viloyatida joriy yilda yana 41 ming gektar maydonda suv tejamkor texnologiyalar joriy etilmoqda. Ishtixon tumanida Suv xo'jaligi vazirligi tashabbusi bilan o'tkazilgan ko'rgazmali seminarda sohaning istiqbollari belgilab olindi. Samarqand viloyatida ham ekin maydonlariga tomchilatib sug'orish texnologiyalarini tatbiq etish sohasida tizimli choralar ko'rilmoqda. Masalan, 2017 yilda viloyatda qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtiriladigan 4680 gektar maydonda mazkur usul qo'llanilgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2022 yilda 52909 gektarga yetkazildi. Joriy yilda yana 40907 gektar maydonda ushbu tejamkor texnologiya asosida ish yuritilmoqda. Kelgusida 180 ming gektar jami sug'oriladigan yerlarning 60%ida suv tejovchi texnologiyalar joriy etilishi mo'ljallanmoqda. Viloyatda bugungi kunda asosan tomchilatib sug'orish, yomg'irlatib sug'orish va diskret sug'orish texnologiyasi joriy qilinyapti. Bilasizmi? O'sha yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi mana o'tgan yil kuzgi boshoqdan yetishtirishda yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi joriy qilindi. Yomg'irlatib sug'orish texnologiyasi joriy qilingan o'sha g'alla maydonida 95 sentner hosil olibdi. Bu ham bir texnologiya natijasi. Ko'rgazmali seminarda suv tejovchi texnologiyalarni qo'llashning zarurati, uning afzalliklari, iqtisodiy samaralari, sohadagi ilg'or tajribalar xususida so'z yuritildi hamda istiqboldagi rejalar belgilab olindi. Tumanning kam rentabelli hududida faoliyat ko'rsatayotgan fermer xo'jaligida dastlab 800 gektar, keyinchalik 1648 gektar yerda suvni tejovchi texnologiyalarni joriy etish natijasida paxta hosildorligi 24 sentnerdan 50 sentnerga yetdi. 2016 yillari fermer xo'jaligi 2400 gektar yerda tomchilatishga birinchi yil boshlab faqat paxta ekilib tomchilatish qildik. Almashlabek 800 gektarni paxta g'alla qilamiz, hozir 1648 gektar yerga tomchilatish qilganmiz. Buni afzalligi eng birinchi suvni 50%gacha ekinim qilamiz. Oddiy sug'oriladigan joylarga nisbatan hosildorlikka katta ta'sir borligini mana shu 2 yil 3 yil ichida bizlar bildik buni. O'tir 50 sentner o'rtacha olgan, bu yil mana shu 50 sentner olish niyatimiz bor. Ayni paytda fermer xo'jaligi hududida o'rnatilgan suvni tejovchi texnologiya yordamida 600 gektar maydondagi ekin tomchilatib sug'orish yo'li bilan ob-hayotga qondirilmoqda. Bu usulning afzalligi tufayli 55-60% suv, 50-60% yonilg'i moylash materiallari ishchi kuchi tejaladi. Tumanda 4000 gektar maydonda o'sha paxta maydonlari tomchilatib sug'orish tegimi joriy qilingan. Bu yil mana yana 1000 gektarni rejalashtirgan bo'lib turib, bugungi kunda o'sha maydonlarda qurilishlar olib borilyapti. Davlatimiz rahbari tomonidan belgilandi 2030 yilgacha 100% maydonlarda suv tejamkor texnologiyalarga o'tkazilishi bo'yicha seminarimizni o'tkazishdan asosiy maqsadimiz o'sha qishloq xo'jalik ekinlari yetishtiruvchi korxonalarni, fermer xo'jaliklarini, dehqon xo'jaliklarini sug'orish va innovatsion texnologiyalardan foydalanish bo'yicha bilim va ko'nikmasini oshirish. Joylarda o'tkazilayotgan ko'rgazmali seminar, o'quv treninglarda bu usulning foydali jihatlari, qulayligi, ishlatish jarayonlari, subsidiya olish tartiblari haqida tegishli tavsiya, maslahatlar berilayotgani ayni muddao bo'lmoqda.